Hammaga salom, do'stlar. Ya'ni 5 yildan keyingi biza 5 yildan keyin qanaqa bo'lamiz bilmayman, lekin salom, balki o'lgandirsizlar, balki 1 million bo'lgandirmiz, balki 100 k ham bo'lolmagandirmiz, balki avtoni olib tashlarmiz. Bilmadim bolalar, lekin 5 yildan keyin bu videoni ko'rishamiz. Короче, bu videoni ko'rayotgan 5 yildan keyingi qaroqchi, bugun sana 29 oktyabr 2025-yil. Grim gapiradi hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Agar o'sha paytda Grim komandani bo'lsa, o'lmagan bo'lsa, uylanib xotin qilib bo'lmagan bo'lsa, Oo, oo, zo'r gap. Lekin qaranglar. Grim xullas. Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan man Grim. Bas o'sha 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 kanalga obuna bo'lgan bor. 5 yildan keyin ham o'sha Grim. shuncha hozir kanalga obuna bo'lasizmi? Obuna bo'lsin. Qanday unda kanalga obuna bo'lgan bot deding? Xullas, bola, Grimni boshi og'riyapti. 5 yildan keyin biza qanday bo'lamiz? Xullas, tirik bo'lamizmi, o'lik bo'lamizmi? O'lgan tirik bo'lamizmi? Xullas, Grimni o'sha buyuk gaplari, xullas, har doimgi Grim. Hammaga xayr, sizlar bilan Storm Grim. To'xta, o'zi 5 Storm yil. deyapman, ayni. Va alaykum To'xta assalom. o'zi qaroqchi, 5 yildan keyin qanaqa ahvoldaligingni ayt. Ayt. Kommentga O'sha ayt. payti stream qilgan paytimiz qaroqchi o'zining ovozlaridan yoki men o'zining ovozlaridan, Men o'zimning ovozlarimdan, men sen o'zingning ahmoqona gaplaringdan men uyalib ketasan. Xullas, Bye bye. Qanaqa bye bye? To'xta. To'xta. Biz mana ketaveramiz, gapiraveramiz buni. Hozirgacha biz ancha narsa qilib qo'ydik. 15ga. Unda Bitta 14 ga. Keyin nima bo'lishini esa biza videoni ko'rayotgan 5 yildan keyingi qaroqchi biladi. O, buzyapti Grim. Hayotda bizga o'yin Ikkita, nima? ikkita, uchtaga. Xullas, o'sha payti Minecraft o'ynayotgan bo'lamizmi yoki balki hozir Minecraft mavjud bo'ladimi? Yo'q, yo'q. Bilamiz. Xullas, Agar kelajakda karim qolsam, Grimni qamatinglar. Birinchi Minecraftni har doimgi narsasi verstak yasash. Yo'q, qaytyapti. Achivka olish. Hozir birinchidan hamma yozadigan narsa nima bo'lishini aytaymi, bolalar? Kim o'zi to'g'ri? San jo'ram bo'ladi. Jo'ra, jo'ra. Xullas, bolalar, qiynalyapman, qiynalyapman. Undan ko'ra yaxshigina mana shu yerdan botligim tarolasanam deydi mana bu hozir. Jin ursin. Ursin. Qulog'im yomon urib qoldi. O'zi jin jin. Grim. Xullas, bolalar. Cobblestone. Stone agi. Hozir 5 yildan keyin biza buyuk buyuk youtuberlar Buyuk bo'lamiz. buyuklar bo'lamiz. Balki Buyuklar, buyuk buyuk buyuk. buyuklar, buyuk buyuklarning buyuki bo'lib, YouTube qiroli bo'lib, Mr. Beast ham o'sha paytdan o'qimagan 8 mingta. Mr. Beast qarib ketgandi. Balki Biz buyuk uchun qara, bo'lamiz. biz uchun unaqa YouTube qiroli yoki unaqa kerak emas, lekin O'zbekistonga hissamiz tegsa Minecraft bo'yicha shunaqa narsalar, xullas. Lekin qilgan o'rni kerak. Minecraft O'zbekistonga mashhur qilishga. Oo, ko'ryapsanmi? Oh, Olmadim, gamer. olmadim, ko'ryapsanmi? Olmadim. Gamer. Olmadim, ko'ryapsan. Oh my, oh my yo. Oh my god. Oh my yo. Oh my yo. My Oh my yo. Jim jim. To'xta, to'xta. F5 ko'rmoqchimisan? Yo'q. Ya F5 emas, F3 ni ko'rmoqchisan sen. F3 Xbox'ni ko'rgan. Xullas, u sinab ko'ryapti o'zi. To'xtanglar. U Ulala. O la la. Tralala. Bola, sizlar. Xullas, hozir bu video olinayotgan kuni qaroqchi xullas boshida aytib ketuvdi sanani. Bot! Iltimos, Grim. I? Ne? Minecraft meni ta'qib qilmoqda. Minecraft meni ta'qib qilmoqda. Qanday qilib bunchalik temir? Jim, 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 jim. Mushukchangni tiqma bu yerga, Idris. O, chunk yo'qdingmi? Qanday qilib? Qaysi anavi bilan? F3 plus C. Artidan husan ekan. Qoch! Mushuk to'sib qo'ydi. Chiqib qo'yar balki to'sgan. Katta. Egasi kim edi, o'zi kim? Egasi kim edi, o'zi kim? Egasi bot edi, o'zi bot. San, egasi kim buni? Ha, uzr. Kimdir qulog'i kar bo'lsa, ayb qaroqchidan aytib qo'yaylik. Ishdan qilmoqchi. Shahar aytadi, so'rda ishlasaymiz. Ishdan yasamoqchi bo'ldim. Shuning uchun. Xullas, bolalar, 5 yildan keyingi qaroqchi Shahid bormi o'zi Shahid, Arti bormi o'zi Arti? Yo'q, kanal sotib yotib yubordimi? O'zini sotib yubordim ular, xullas. Shohar. Jim! Sotsa ham Shohar pochkasini sotgan. Xullas, hammaga xayr, sizlar bilan I'm the Pain va Kanaldagilarga salom. Bir xayr. 1 million bo'lgan. Hammaga xayr.